Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan, Matiz avtomobillardan boshladik. Birinchi avtomobilimiz, akalar, 2010-yil, 460 ming yurgan ekan, oq rangdagi Best. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Balonlari, eski balonlarimiz to'rtta, balonimiz o'rtacha holatda ekan и saloni liloni yo'q, коврик lari чехол, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan и mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan bagajimizni choklari, avtomobilimizni bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi и bagajimiz, akalar, chok holatlari. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Motor ходовой lari yaxshimi, aka? Motor ходовой lari? Aybi yo'q, aka. Motorda расход yo'q a? Yo'q. Motorda расход yo'q, ходовой da ishichi? Ishi ham yo'q. Ходовой da ham ishi yo'q ekan. Краска kaltaklari? Kaltagi yo'q, краска lari shu mayda chuyda chaqa chuqalari bor. Mayda chuda chaqa chuqaga, unaqa kaltagi yo'q. Yo'q, kaltagi yo'q, aka. Narxini qancha deyapsiz, aka? 3200, 3000 aytyapsiz, aka, kami bor. Kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bozor so'radimi? Ketishyapti, aka. So'rab ketishyapti. Variant barter bank yo'llarichi? Yo'q, unaqalari yo'q. Faqat naqdga. Faqat, akalar, naqd. Moshina o'zinglardanmi, dehqonchilikmi? O'zimizdan, aka. Moshina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Xullas, dehqondan Matiz so'ragan akalarimizga telefon nomeringiz, aka? 94lik. 94lik. 108. 108. 50 51. 50 51 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz, akalar, xohlasanglar. Shu akamiz yana bitta Spark ham bor ekan. Telefon qilib, kimga Spark kerak bo'lsa. Nechi yilini? 2010, полный краска, kaltagi yo'q buni. Kaltagi yo'q. Ходовой, motor, коробка lar чётки, hamma yo'g'i. O'zimiz nomimizda o'sha nomer u ham. Narxi qancha, aka, buni? 4000 kami bor, aka. 4000 kami bor a. Telefon nomerlarini aytib o'tib ketdik. Bu Matiz bilan bu Sparkimiz bitta odamga tegishli. Kimga Spark kerak bo'lsa, xullas, puli ham yengilroq ekan, telefon qilib, gazini bosib oladigan joyi ekan. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, стальной цвет dagi Best mashinamiz, 2012-yil, 400 000 yurgan ekan, akalar, стальной цвет da. Motor qilingan ekan yaqinda, xullas. Motor qilingandan keyin 5000 yuribdi. Mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, konditsionerlari bor ekan. Konditsionerlar ishlaydimi? Konditsionerlar ya. Ishlab turibdi ekan. Balonlariga kelsak, balonlarimiz yaxshi holatda. И salon. Linon yo'q, коврик lari, чехол lari. Foiz kelishuvda puli bo'lsa, variantga ham beriladi. Salon holatlari. Eshitdinglar, akalar, mashinamiz variantga ham Kam qilib bera olamiz. chiqaverar ekan. Bank, variant, xullas, hammasi, akalar, bor ekan. Endi bagaj qismiga kelsak, temir metan и bagajimiz, akalar, choklari и mashinamiz bu yoqdan bir qator ko'rinish. Mashinani orqadan видуха si. Andijonda havo bugun yaxshi bo'lyapti. Motor ходовой, motorni yaqinda qildik deyapsizlar, a? Endi, akalar, motor qilingandan keyin 5000 yuribdi xolos mashinamiz, 5000 yurib yurib anaqa ekan. Краска lari? Yo'q. Kiringlar bilan. Крыло bilan eshikda bor, ichiga o'tmagan, akalar. Narxini qancha dedik buni? 3,5. 3,5 ming kami bor a. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi, aka? Savdosi bo'lyapti. Qancha qilishdi? 3000 berishyapti. 3000ga berilmayapti. Ustiga qo'shsa, barakasi bo'ladimi? Ustiga yursanglar, akalar, barakasi ham bo'lib ketar ekan. Variant barter bank? Bank qilib beramiz. Bank qilib olishsa bo'laveradi. Variantga ham chiqaveradi deyapsizlar a? Variantga jinday yaqinroq bo'lsa beramiz. Yetmay qolsa. Jinday Ay. yetmay qolsa. Yetmay qolsami? Biror oyga, akalar, ya'ni yetmay qolgan joyiga olib, minib tursanglar ham bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 017. 017. 0030. 0030 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi MX mashinamiz, 2011 yil. Xullas, yurgani qancha, aka, buni? Yurgani tablo, akalar, almashgan shekilli, shunga akamiz ham haligi yolg'on bo'lib qolmay deb aytgilari kelmayapti. Xullas, qizig'i, akalar, mashinani краска si toza, toza Matiz qidirib yurgan akalarimizga balonlari yaxshi holatda ekan. Salon linoleum, коврик, чехол, salon holatlari. Hozir. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan и bagajimizda akalar choklari, avtomobilimiz bu yoqdan ham bir qator luhasi и mana akalar bu yoqdan ham chok holatlari. Mashina 435 ming yurgan ekan. Клей краска lari toza, akalar, toza. Matiz minaman degan akalarimizga ham o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorda расход yo'q a? Ходовой da ham ishi yo'qmi? Ходовой da ham akalar ishi yo'q ekan. Mashinani olasizlar, faqat minasizlar, xullas kamchiligi bitta shofyor ekan. Qayerda mashinasi bu? Shaharda mashinasi. Краска larini akalar eshitdinglar o'zinglar ham, toza deyishdi. Narxini 3400 kam bor deyapsizmi? 3400 kami bor ekan. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bozor so'radim endi, xudo xohlasa. Variant barter bank. Variant 1200 puli borga kelishib beraveramiz bir yil. Akalar, 1200 dollar pulinglar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham chiqaverar ekan. Mana bu yerga ham katta qilib yozib qo'yishibdi nomerlari: 99lik 060 24 31 ekan a. 24 31 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Mashinamiz 2011 yil, краска lari toza, xullas eshitdinglar, bemalol ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. 1200 puli borga akalar variantga ham chiqaverar ekan. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Matiz. Mashinamiz 2009 yil, 234 ming yurgan ekan. Xullas mashinamiz M2 oq rangda. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas gazlar bor. Aka, meni mashinam yo'q, bittani to'g'riroqqa kelasiz. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Linoni yo'q, коврик lari, чехол lari akalar, mana salon holatlari. Xullas salonlari ham chiroyli qilib qarab qo'yishgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salonlar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, metal, temir metallari и bagajimiz akalar choklari. Avtomobilimiz bu yoqdan bir qator ko'rinishi и bagajimiz akalar chok holatlari. Mashinani orqadan ko'rinishi. Aka, motor, ходовой, коробка lari? Aka, коробка sida ozgina ovoz bor, aytib deb yurib, lekin birdan, ikkidan umuman скорость lardan chiqib ketib qolmaydi. Motorini noldan qildirib qo'ydim aka, bexijolat. Ballonlari yangi, ходовой lari zo'r aka, xudo xohlasa, gazlari bor. Краска si? Краска si mana shu kapotni betida краска si bor. Shu eshikda, mana shu yerda bor. Qo'lim bilan ko'rsatay, ikkita сапожок da пятно aka, mana shu yerda. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi yaxshi. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Narxini sizni obunachilaringizga aka, o'zi 32 deb yozib qo'yganman. Obunachilaringizda bo'lsa, telefon qilishsa aka, 29 ga berib yuboraman. 2900 bo'lishi, a? Bo'lishi. Bo'lishi ekan Led aka. Faralari bor. Led faralargacha o'rnatilib qo'yilgan. Variant barter bank yo'llari bormi? Aka, bank qilib beramiz aka, variantga bera olmaymiz. Variantga chiqmaydi, bank qilib olsanglar bo'laveradi. Telefon nomerlari 93lik 252 66 79 raqamlariga akalar Kelinglar, aloqaga aka. chiqaveramiz deyishyapti. Bo'ldi aka. Mashinani xullas eshitdinglar, 2900 dollarga xullas bo'lishi deyishyapti. Shishtirib berib yuboramiz ekan, kami yo'q ekan akalar. Avtomobilimiz akalar oq rangdagi Matiz MX a? M11, 339 ming yurgan. 35. Ha, 335 ming yurgan. Uzr, adashib ketdim akalar. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz yaxshi holatda, yangi holatda. Lindoni yo'q, коврик lari, чехол lari, mana salon holatlari akalar. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz akalar. Temir metan и bagajimiz akalar choklari. Avtomobilimiz bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi и bagajimiz akalar chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator videoxasi. Yurgani o'zini halol yurganimi aka? O'zini halol yurgan ekan akalar. Bemalol olib borib ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Motor ходовой lari qanaqa? Hamma yoq joyida. Yaxshi. Motor расход yo'q. Yo'q. Motor расход yo'q. Коробка hamma yoq joyida. Ходовой, коробка hamma yo'q akalar joyida ekan. Qayerda mashinasi bu? To'rtta balon shaharniki, o'zimiz nomimizda. Shahardagi mashina akalarimiz o'zlarini nomida ekan. To'rtta yangi balonga taqilgan, balon holatlari ham akalar yaxshi ekan. Краска si, kaltagi? Una kalta удар bo'lgan yeri yo'q. Bir 3-4 yerlarda пятно краска lari bor, lekin удар bo'lmagan. Akalar, eshitdilar, unaqa удар kaltak, удар kaltak yo'q ekan. Mashinani oldi orqalari печать deyishyapti. Uchta to'rtta joyida пятно lari bor ekan. Bu narxini qancha deyapmiz endi? 3400 dedim, uncha kam. 3400 kami bor, a? Kelishadi. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi bozor? Bozor bugun bo'lmadi, savdo. Bo'lmadi. Bo'lsa bo'ldi. Endi xudo xohlasa, akalar, soat ham где-то 10, 10:30 bo'lyapti. Bundan endi bozor bundan buyog'i sekin maxsus ketsa kerak. Variant barter bankchi? Bankka beraveramiz. Bank qilib olsa bo'laveradi. Ha, bo'ladi. Variantga chiqmaydi. Yo'q. Barteri yo'q. Yo'q. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 690. 690. 28 00. 28 00 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Matiz mashinamiz, 2009-yil, 266 ming yurgan ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, cho'klari, filtrlar, xullas, gazlari, akalar, bor ekan. Balonlari, ikkisi balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. И saloni linonin коврик, чехол, salon holatlari. Andijonda ham kechagi Toshkent shamollari sekin kelyapti. Korobkasi zo'r. Aha. Xudo xohlasa, akalar, korobkalari вообще четкий deyishyapti. Umuman, xullas, ayblari yo'q ekan. Haligi temir metan и bagajimiz, akalar, choklari. Avtomobilimiz mana bu yoqdan bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagajimizni chok holatlari. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Aka, motor ходовойлari? Ходовойлari qilingan, yangi. Ходовой qilingan. Mart oyida qilingan. Mart oyida qilingan, a? Motor расходchi? Motorda расход bor ozroq. Qancha? Mana shu masladan maslagacha 0,5. Masladan maslagacha yarim litri, yarim litr bor ekan, akalar. To'g'risini aytgan ham, akalar, yaxshi. Masalan, haligi to'g'risini bilib turib olsanglar, biragilar расход bo'lsa ham, akalar, aytishmaydi. Краска kaltilari? Kraskasi mana yerga, lekin daraxt qulagan tepasiga. Shu yerga. Bu ham, aka, daraxt nima qilgan, краска bo'lmagan shekilli. Bo'lmagan, ha. Qanday как есть, так turibdi ekanda, ha. Mana yerga tosh Bu teggan. yerga tosh teggan. Endi bir qator kelib, akalar, o'zinglar ham ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Narxini qancha deyapsiz, aka, buni? Buni 28 kam bor deyapmiz. 28 kami bor. Savdosichi, bo'ldimi? Savdosi bo'lgan yo'q. Variant barter bank? Naqd sotamiz. Faqat naqdga. Moshina o'zingizdan, dehqonchilik, ya? Ha, moshina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik. Kattalar ham ayni turib, kattalar minadi. Xullas, akalar, moshina bozorga tayinlanmagan ham, qanday bo'lsa shunday olib chiqilgan. Moshina dehqon akalarimizga, xullas, kirganiga sotamiz deyishyapti. Telefon nomeringiz, aka? 99. 99lik. 984. 984. 84 51. 84. 51. 51 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Matiz mashinamiz, 2017-yil, 186 ming yurgan ekan, akalar, простой varianti. Mashinamiz, avtomobilimizni motor qismiga ketsak, motor holatlari, choklari, усилительlar, xullas, akalar, gazlari bor ekan. Balonlari, ikkisi balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. И saloni linoni yo'q, коврик lari, чехол lari, xullas, mana, akalar, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Havo, akalar, salqin, lekin jicha o'tirib nima bo'lyapti. Bagaj qismiga kelsak, temir metan и bagajimiz, akalar, choklari. Avtomobilimiz mana bu yoqdan bir qator videog'asi и bagajimizni mana chok holatlari. Xullas, простой variant ekan, akalar, mashinani orqadan videog'asi. Motor ходовойлari qanaqa, aka? Yaxshi. Motorda расход yo'q, a? Motorda расход yo'q, ходовойda ishi, ходовойda ham, akalar, ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Asakan. Asakani mashinasi. Mashina o'zinglardan, dehqonchilikmi yo tirikchilik? Yo'q, o'zimiz tashdik. Краска kaltilarichi? 10 kiloda bor, ichki o'tmagan. 10 kiloda bor bitta, ichiga o'tmagani, qolgan joylari yaxshi. Bemalol ko'rsatib, tekshirib olaveradi. Bemalol, akalar, ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar ekan. Xullas, eshitdinglar, bitta 10 kilosida bor, qolgan joylari yaxshi ekan. Narxini qancha deyapmiz? 3,5 ming beraveramiz. 3,5 ming bo'lishimi? Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? 3,5 qilishyapti. 3,5 ming qilishyapti. Variant barter bank? Yo'q, banki bor o'zi. Tayyor banki bor. Bankni yopib olamiz desam bo'ladimi? Beramiz, ha. Yo'q, masalan, o'zim yopib olaman desachi? Qilsa kerak. Kelishamiz. Telefon nomeringiz, aka? 93lik. 630. 630. 25. 30 25 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Necha yil, aka, yili? 17. 17. 17-yil akalar. 186 ming yurgan ekan. Yurgani halol, a, o'zini yurgani, yurgani ham akalar o'zini halol yurgan ekan. Xullas, telefon qilib, gazini bosib olgan joyi ekan. Mashinani holatini o'zinglar ham ko'rdinglar, akalar. Xohlasanglar banki bor ekan. Xohlasanglar narxqa telefon qilib gaplashib kelishib olaverasiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Best mashinamiz 2012-yil, 290 ming shunaqa yurgan ekan. Puli ham yengilroq deyishyapti. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, chotlari, xullas, ko'rdinglar, balonlari, akalar. И avtomobilimiz bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Xullas, Andijonda, akalar, shamol yana sekin boshlanyapti. Kecha Toshkentda bo'lgan shamol menimcha endi keldi. И mashinani orqadan bir qator видоха si, temir metal bu yoqlari. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motor, ходовой, коробка zo'r hamma. Motor, ходовой, коробка hamma yo'g'i yaxshi, akalar. Краска kaltaklarichi? Yo'q, kaltagi yo'q, краска si tomdan pastda bor, yengil. Tomdan pastda bor, a, yengil. O'tmagan, biroz yengil. Nima narxini qancha deyapsiz? Narxini 27 dan jiddiy o'tib beraylik. 2700. Gruppadan kelganlar. Kami bor ekan, kami ham, aka, akalar, ozma oz akalar, kami ham bor ekan. Variant barter bankchi? Yo'q. Faqat naqdga. Ha. Faqat, akalar, naqdga ekan. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 770. 770. 0107. 0107 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz.